Hurmatli ota-onalar, siz farzandlaringiz uchun orzu qilgan maskan Umid g'unchasi nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti To'rtko'l tumanida o'z ish faoliyatini boshladi. Bu yerda bolajonlar bilan mental arifmetika o'quv kurslari, rus tili, ingliz tili, shuningdek gimnastika mashg'ulotlari olib boriladi. Qaytgancha yana bir qulaylik, shanba va yakshanba kunlari ham kichkintoylar uchun quchoq ochamiz. Manzil To'rtko'l tumani, Beruniy ko'chasi, Mo'ljal 115-avtokorxona. Umid g'unchasi, farzandingiz kelajagi uchun doim harakatda.